Sana ko'shit. Shokir aka, bir keling, qalmadi dedi. Ospaga yashang, Rafijon Maqsudjonga ehtiromot. Shular boshida rohat qiling. Dam rost qiling sara. Gap o'ylay katta qim. Yashang sayilbillarim, imonlarim, qamlarim, birodarlarim. Lapijab yashang, kamyob yashang, surxuri yashang, to'yda yashang, to'ydan so'ra uyda yashang. Amal keladi qo'ydi. Ha, qani Zayniddin bachim? Zayniddin qani bachim? Qani Zayni? Qani bachim? Oyog'ing tayda bachim, oyog'ing tayda bachim. Qanday bo'ldi Hasan Husan? Rais aka say bo'ldimi? Xo'sh. Mana Zayni Polvon Cho'pondoz, Zayni Polvon Cho'pondoz To'g'riljon otasi Yusuf Polvonni, ha illa illa Rafiq Hojibo'danki. Yusuf Polvonni o'g'li Ashraf Hojim tarafdan. Yusuf Polvon o'g'li Ashraf Hojim albatta Vatiy bilan Zayniddin Polvon Cho'pondoz. Tashakkur Rafiq Hoji ukam, umri uzoq bo'lsin, jumla qatorda bilan Sulaymonjon dog'ini ko'rma. 1000 2000 afg'oni ham Abdurasul Aymon namoyanda, 1000 ham Feruz namoyanda Zaynab Polvonga baxshish. Rafiq Hojim tarafdan ham $100, Yunus Sayz tarafdan ham 500. O'lma Zaynab Polvon Cho'pondoz.